Bolajonlar, mana vazada chiroyli gullar turibdi hamda stol ustida o'yinchoqlar turibdi. Hozir bitta-bitta chiqib, yo onamiz uchun gul tanlaymiz yoki o'zimiz uchun o'yinchoq. Qani, Soliha qizim chiqsinchi. Nima tanlaysan, gulmi yoki o'yinchoqmi? Aha, yaxshi. O'tir. Muhammad Yosin chiqadi. Qani, nima tanlaydi ekan Muhammad Yosin? Aha, yaxshi, o'tir. Salohiddin, gul tanlaysanmi oying uchun yo o'yinchoq tanlaysanmi o'zing uchun? Aha, yaxshi. Qani Navruz? Navruz nima tanlaydi ekan? Yaxshi, barakalla, o'tir. Qani, gaplashmaymiz. Hilola qizim, nima tanlaydi ekan? Qani? Gul tanlaysanmi yo o'yinchoqmi? Ha? Oying uchun gul tanlashing yoki o'zing uchun o'yinchoq tanlashing mumkin. Aha, yaxshi. Qani Shohsanam qizim chiqsinchi? Shohsanam nima tanlaydi? Gul tanladingmi? Yaxshi, asta olamiz, asta joyiga qo'yamiz qolgan. Ol gulni. Ol, xohlagan gulingni olishing mumkin. Aha. Yaxshi, bor, o'tir. O'tir qizim. Endi Shohzamon chiqadi. Shohzamon, qani? Nima tanlaymiz, Shohzamon? O'yinchoq, yaxshi, o'tir. Muhammad Rizo nima tanlaydi, qani? Bolajonlar, shovqin qilmaymiz o'yinchoqni olganlar. Tezroq, tezroq tanlanglar. Gulmi yoki o'yinchoqmi? Qani? Muhammad Rizo. Yaxshi. Qani Muslima qizim oyisiga gul tanlaydimi yo o'ziga o'yinchoqmi? Yaxshi, o'tiramiz. Lobar qizim kelsinchi. Shovqin qilmaymiz, bolajonlar. Nima tanlaymiz, Lobar? Yaxshi. Qani Zilola qizim kelsinchi. Zilola qizim, nima tanlaymiz? Qani Zilola qizim, nima tanlaymiz? Gulmi yoki o'yinchoqmi? Aha, yaxshi. Qani ke, Ro'zimurod oyisiga gul tanlaydimi yoki o'yinchoq tanlaydimi o'ziga? Gul tanlaysanmi? Barakalla, yaxshi. Endi Olmasjon keladi. Olmos, o'ylab ko'ramiz. Nima tanlaysan? O'yinchoq, yaxshi. Imona qizim, nima tanlaymiz? Gul oyimizga gulmi? Gulmi? Aha, yaxshi. Yaxshi. Qani Diyorbek nima tanlaydi? Diyorbek. Qani? Yaxshi. Sharof. Gulmi yo o'yinchoq? O'ziga o'yinchoq. Aha. Qani Husniya qizim? Nima tanlaydi ekan, ko'ramiz. Oyisiga gulmi yoki o'ziga o'yinchoqmi? Qani Husniya qizim? Aha. Endi Sardor o'g'limiz chiqadi. Sardorjon nima tanlaydi? Gulmi, o'yinchoq? Yaxshi. Soliha qizim ke. Oyingga gul tanlaysanmi yo o'zingga o'yinchoqmi? Yaxshi. Qani? Yaxshi, Charas qizim. Endi Zuhriddinga navbat. Nima tanlaymiz, Zuhriddin? O'yinchoq, yaxshi. Durdona qizim, oyimizga gul tanlaymizmi yoki o'zimizga o'yinchoqmi? Ke. Ke qizim. Nima tanlaysan? Oyingga gulmi yo o'zingga o'yinchoqmi? Bo'laqa qizim. Aha. Mana Durdona qizimiz eng chiroyli gulni tanladi oyisiga. Qani Oysha qizim, nima tanlaymiz? Nima tanlaymiz? Bo'laqa, oyingga gulmi yoki o'zingga o'yinchoqmi? Aha. Ol, ol. Qani Davlat kel. Davlat, o'yinchoq tanlaysanmi, oyingga gul? Bolalar, shovqin qilmang, ko'ramiz qolgan bolalarni ham. Aha. Bo'laqa, joyingga o'tir. Qani, Shavkat chiqsinchi endi. Shavkat, gul tanlaysanmi yoki o'yinchoqmi? Oyingga gulmi, o'zingga o'yinchoq? Oyisiga gul tanladi Shavkat ham. Barakalla, yaxshi. Endi Marjona qizimizni ko'ramiz. Qani, Marjona qizim, nima tanlaysan? Oyingga gulmi yoki o'zingga o'yinchoq? Aha, yaxshi, o'tir. Xumora qizimiz kelsin. Nima tanlaymiz? Aha, yaxshi. Endi Diyorbek keladi, Diyorbek ke. Ke, Diyorbek. Nima tanlaysan? Oyingga gulmi, o'zingga o'yinchoq? Ol. Ol, tez bittasini olib chiqqan o'yinchoq, qaysini tanlaysan? Bo'l, Diyor. Aha. Endi mana Behruz oxirgi bolamiz. Behruz oyisiga gul tanlaydimi yoki o'ziga o'yinchoq? Qani? Aha, oyisiga gul tanladi. Barakalla. Rahmat.